Yassi qo'ymabdi dasturxonga. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, mehmonlar, qani? Ha, undan dasturxonga qo'ymabsan-da. Nimadan? Tomoqlar qaqrab ketdi. Ha, tomoqqa. Hozir, hozir, hozir. O, bale, bale. Mana, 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 mehmonlar, tomog'i uchun zo'rda bu. Nima bu? Qaymoq, tomoqni moylab, a? Тупой, тупой ekan. Anu bor-ku, uni anu qilsang kayfiyating 100 bo'lib yuradi kun bo'yi. Xursand bo'lib yuradi. Ha, kayfiyatga demaysan, moshna. Hozir. Tushundi oxiri. Tushuntira bilish kerakda. Обед da qanaqa ketar ekan? Обед da zo'r ketadi, обед da. Mana, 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 kayfiyatinglarga qarab katta katta qilib kesib keldim. Kolbasa. Sen cho'qintimisan? Nimaga? A, biz kolbasa demayapmiz. Biz anuni aytyapmiz. Juz juz bor-ku. Juz juz. Ha, juz juz. Ha, 100 100. Ha, Yes qilamiz, yes qilamiz. Unga нагло aytish kerak. Нагло aytmasang tushunmayapti, тупой. Tayyormisan? Sen bilan hammasiga. Oho. Jondodar akam, oh dili jondodar akam. Mana, mana заказ inglar. Choy olib keldingmi? Ichida, ichida. Ha, basharang qursin, aroq olib kelibdi. Tir. Qayerga ketdi ular? Mana topdim. Ya otangga rahmat. Ani тупой tushunmaydi. Juz juz deyapman. Ichsang kayfiyating 100 bo'ladi desam ham tushunmaydi, тупой. Buni 7 xil ta'mi bor. Menga mana shu nokligi yoqadi. Menga mamnus yoqadi, menga marakuya. Men bir narsaga hayron qolyapman. Shu kayfiyatga kolbasani nima aloqasi bor? O'sha qatiqda nima aloqasi bor?